Lekinchi o'ta darajada bu taksistlarga ham oson emas ekan. Asab, har xil odam keladi, har xil odam. Opa, taksi kerakmi? Opacha, opa. Abdizga nima qilgan? Baqach ichib ketdimi Abdi basharangizga? Uxlab endi turdingizmi? Bet qo'l yuvish esda yo'qmi, opa? Ama. Ketdi opa uyquga. Aytdim-ku, uxlab. Voy, opa, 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 menga unaqa qaramang. Iltimos, uxlab qolmang. Uxlab qolmang. Uxlab qolmang. Xurrak otmang, iltimos. Yoqmaydi xurrak ovozi menga. Yoqmaydi, opa. Uyg'oning. Aylanib ketay. Uyg'oning. Oo, yaqinlashmang, yaqinlashmang, yaqinlashmang. Okay. Nomahramsiz-ku, yaqinlashmang ye. Hali uylanmagan bolaman. Hay, opama, opama. Ertaroq uxlash kerak, shuning uchun kechasi bilan TikTok ko'rmasdan. Sure. Otmang, hurrak. Otmang dedim. Yoqmaydi menga hurrak. O'zingizni bosing, yaqinlashmang. Mana shunday turing. Mana shunday turing, mana shunday turing, bo'ldi. Mana shunday bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qimirlamang, iltimosga faqat. Otma hurrak, harommi? Otma, asabimga tegasan 2 soatdan beri. Tarjayma menga. Otmang hurrak, otmang. Please. Kelib qoldik mana, opa, tushing. Iltimos. Qo'lingizni yo'qoting, qo'lingizni yo'qoting, tushing, keting. Keting. I pulim. I pul. Meni pulim. Opa, men hozir tekinga olib keldimmi? O'zi pulni berib turib, hozir sekin qo'lidan chiqib, voy opangni.